flash yeng qo'zg'algandagi ko'rinma yuzi shu, ma birinchisi qarshilish ko'zniga navbat ko'rinyapti. Bu yerdan andizilni ko'ramiz. Bu yerdan dastlabda ichilgan necha bet ichilgan bo'lsa yoki yangi tahrirlagan hujjatlarimizning tizimiga chiqdi. Bu yerdan bo'lsa qaysi tipdagi hujjatni qurishni tanlaymiz. Bu yerdan o'rganishga munosabatli narsalarni ta'minlaydi. Biz eng ko'p ishlatadiganimiz shu orliq. Buning ichidami Action 2 va Action 3 da ichilgan narsalarni ko'proq ishlatamiz. Qolganlari Action Script'ninki, ya'ni JavaScript'ninki, Flash'ning har xil turlarininki ichilish rayonlari. Action Script'mi bir programma tili. Ham bu script tili. Script degan original tili. Ya'ni ichida ta'minlangan hech qanday bir narsa yipiq holatda emas, balki kimlik o'zi bo'ladigan, har qanday bir odam kelib o'zgartib olsa bo'ladigan, xohlagancha tahrirlab ishlatsa bo'ladigan ijrotilgan programma tili. Ham bizning maqsadimiz Flash'da hozir bu scriptni so'zlash emas. Ammo biz hujjat ochgan vaqtida Action Script 3 va Action Script 2 to'g'risida ochib ekanmiz. Shundaqmi? Buningki dastlabki asosiy nusxasida Action Script 1 botdi. Ham hozirmi Action Script 2 altida hujjat ochsak, Action Script 1 deydigan bir xil turi bor. Ham bu yerda 1, 2, 3 deganimiz nimani ifodalaydi? Bular yani mush original tilininki nashri numerini, yengilni suratini, yani eng yengisi qaysi, eng burunqisi qaysi degandek mush tartibini tushuntirish uchun ishlatildi. Ochdim. Ham Flash'ninki umum ko'rinma yuzi shu. Undan boshqa Flash'da vaqt o'qi, harakat tahrirlagich, 3 o'lchamli harakat deyilgan ba'zi bir alohida iqtidorlar, ondan keyin Flash o'zi ta'minlagan har xil buyruq yoki qurol yaroqlar doim ishlatilgan qurollar bor. Flash'ninki mushu ko'rinma yuzlaridan qaragan vaqtida ham Flash harakat bir taraf qila oladi, ham surat bir taraf qila oladi, yani nimni bir taraf qila oladi, programmani bir taraf qila oladi. Demak, Flash bir qancha xil alohida iqtidorni o'ziga jo'g'lab kelgan. Yumshoq detalning ko'rinma yuzidan ko'rish bo'ldiki, mavzu stoni, tizimlik quri, qurol quri, ya'ni qurol stoni. Qurol stoni, maydon, vaqt o'qi, ondan keyin ba'zi bir alohida kartlar, ta'minlab beradigan alohida kartlar. Mushundan tarkib topganligini ko'rib olish bo'ladi. Ammo bu yumshoq detalning tizimlik qurini so'zlab o'tmayman. Chunki biz jiq ko'rib ketdik-ku buni. Photoshopdan ko'rdik, Vivi'dan ko'rdik. Har qanday bir yumshoq detal, hatto Word, Excel'ni ochsaqmi bu xil iqtidor bor. Faqat mush har bir ko'rinma yuzda shu xil narsa qarta seplangan alohida buyruqlar bizning qo'llanishimiz uchun ishlatildi. Bunimi mashg'ulot jarayonida asta-asta tushunishimiz kerak. Hozir buni bir boshdan maxsus dars qilib so'zlab o'tmayman. Ham Flash'da men eng avval oddiy bir harakat ishlab beray. Bir oddiy harakat ishlaydi. Misolanga bir sharikni deyli yoki bir kartonni deyli. Mana bu kartonni mush o'ringa kelguncha bir harakatlik unim bersam degan bo'lsam, men vaqt o'qidan foydalanib 25 kartlikda mush harakat tugsa desam, alg'iliq kartlikdan birini qurib bu yerga tortib qo'yib, mush orliqqa harakat bersam bo'ladi. Harakat berdim, harakat bergan yo'q, bu harakat davomlashyapti. Demak, Flash mana shunday harakatlarni bir taraf qila oladi. Hem shuning bilan birga o'ziga programma yuklab qo'ya oladi, hem shuning bilan birga rasm altidagi bir narsalarni bir taraf qila oladi. Biz asosligi Flash'da shu mashg'ulot olib borganda vaqt o'qini halqiliq qilib tutib mashg'ulot olib boramiz. Shunga Flash'da tushunishga tegishli mendaq 3 masala bor. Birisi vaqt o'qi. Vaqt o'qi va programmaning ijro bo'lish tartibi. Ikkinchisi qavat. Uchinchisi ilminat.